Ana mehmonlar kelishdi, maza al tomosha qilishadi. Mana Nomon o'zimiz Qo'qondan Nomongondan mana. Gap so'z yo'q. Chortoqdan. Alisher ko'mam shu qozib popdi. Gap so'z. Chortoqdan gap yo'q. Akalar mana kattalar qanaqasi kerak bo'lsa bor mana. Mana hammasidan bor mana Xudoga shukr. Dollar yeb yuribdi mana kattalar hammasi. Kelgan odamga salom, bexijolat. Prosta hozir shobodalik uchun uchralmayman, gapni ochig'i. To'g'ri tushunasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar, omadlaring bo'lsin. Hamma vaqt shuna xursand bo'lur. Chortoqda kimlar salomlar yo'llaysizlar? Kimlar? Kim? Ha. Naqtarga. Hop. Ma'rifjonga. Chortoqning Ma'rifjon. Gap yo'q. Qodir akalarga salom. Ey, gap yo'q. Salom yo'llaringlar hammalarga, omadlaring bo'lsin, sog' bo'linglar. Mazal tomosha qilinglar, gap yo'q. Akalar videolar muomalalar yoqqanmisi bitta obuna bo'lib mana shu shalom deyiladi mana shuni shalom deyiladi kaptar ko'p bo'lsa jub yesa jub tushadi rahmat sog' bo'linglar mazal tomosha qilinglar videolar muomalalar bitta obuna bo'lib rahmat deb qo'yaverasiz.